Beraman, to'g'ri javob berishga harakat qiling. Nimadan qo'rqasiz? Samolyotdan. Samolyotdan. Meni yo'qotishdan qo'rqasiz. Agar katta sovg'a yutib olsangiz, uni nima qilasiz? Senga beramanmi? Yo'q. Siz yutib olgan eng katta sovg'a bu menman. Nima bo'lyapti, tushunmayapman. Lekin tushunishga harakat qilyapman. Agar do'kondan nimadir kerakmi deb so'rasangiz va men yo'q, kerakmas desam, nima qilasiz? Unda sendan yana bir marta so'rab ko'raman. Noto'g'ri. Doim do'kondan menga nimadir olib kelishingiz kerak. Agar sizga ayoling bilan chiqasanmi yoki dunyodagi eng eng go'zal qiz Sen bilanmi? dunyodagi eng go'zalisan. Ay, to'g'ri. Men o'lsam, yana uylanasizmi? Agar sen o'lsang, men ham o'laman. Ay, zo'r. Tushunishni boshlayapsiz. Sizga savollar beraman.